Bu Sardar. Assalomu alaykum do'stlarga. Va alaykum assalom. Do'stlarga 22 dekabr kuni Qunduzga xizmat chiqyapti. Og'riymi? 22, ha. Ey, shoshma, 22 dekabr saylov-ku. Biz o'sha kuni oilaviy saylovga boramiz. Xizmat olma u kunga. Bo'ldi, xo'p bo'ladi aka, xo'p. Yurtimiz kelajagiga befarq bo'lmasangiz, siz ham saylovda ishtirok eting va o'z nomzodingizga ovoz bering.